Assalomu alaykum qadrli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan ferma Natural molxona, chorvachilik qilaman desangiz, baliqchilik qilaman desangiz, ishlab chiqarish desangiz, xullas tayyor biznes sotuvga chiqdi. Yurtdoshlar 2000 kvadrat metre ega bo'lgan gazi, sveti, suvidan muammo yo'q, kelib turibdi. Birgalikda obzor qilamiz. Manzillarni tushuntirib aytib o'taman. Ko'rsatib turgan tarafi meni fermaning darvozasi. Ben tarafdan qaratadigan olsam, Ko'na Shovot yo'lidan kelaverishda, yurtdoshlar Ptisadan o'tasiz, Chat ko'pir bor. Chat ko'pirga kirib kelganda kolleja 7000 turib, chapda yo'l bor. Chapda ko'chadan kirib kelaversa, bir 400 metr yursangiz, o'kizning haykali turibdi. Chap qo'lingizda o'kizning haykalidan chap aylanasiz, yurtdoshlar, yana shu fermaning darvozasi ko'rinib turibdi, obunachilar. Qarang. Shahar unga uzoq emas, ya bir chetda emas, yurtdoshlar, bir yo'l. Aziz obunachilar, asosiysi sharoitlarda dim ajoyib, narx ham dim ajoyib, zo'r narxda aytib turibdilar. Xudo xolasa, hozir biz sizlar bilan birgalikda ko'rib obzor qilib chiqamiz. Ishi ko'rib turganingni fermangiz sotuvga chiqdi. Ayniqsa, tadbirkorlarimiz ishlab chiqarish uchun mesta izlab yurgan bo'lsa, mestasi ham ajoyib, yana ham kvadrat ham ajoyib. 2000 kvadrat metr 28 dan 12 bo'ladi. Eni bo'yi ben tarafda yana 10 metr, yana ham yer o'rnisi ham bor. Aziz yurtdoshlar, hozir nerdan bo'lingan sharoitlarni ichik birgalikda ko'rib, siz azizlar bilan danışib chiqamiz. Boshda sizdan bir like so'rayman. Bir dona like ni bosib, bu videorolikni eldan aytaman. Tayyor biznes qilaman, ishlab chiqarish qilaman deb yurgan yaqinlaringizga, yurtdoshlarimizga tarqatib yuborib qo'yinglar. Elden eslatib o'taman. Esa videorolikimizni boshlaymiz. Hozir xudo xolasa ichkari qismini ko'rsatamiz. Keyin ben tarafdan qizil chiziqi, haddi, xullas hamma narsasini tanishtirib ko'rsatib boramiz. Aziz yurtdoshlar, firmamizni molxonaning ichkari qismini ko'rsatib o'taman. Shart-sharoitlarni tanishtirib o'taman. Keyin orqa tarafi, yonboshi, xuddi haddi bilan hammasini ko'rsatib o'tamiz. Yine firmani molxonani girish qismi, hujjatlarni aytib o'taman. Yurtdoshlar, kadastr hujjatlari tayyor, Natural, doimiy foydalanish huquqiga ega, 20 yil, 30 yil, 50 yil ijaraga olinmagan, kreditga olinmagan doimiy foydalanish. Buni sotib olgan oluvchimiz doimiy foydalanishda foydalanadi. Hech bir muammosi yo'q kadastr hujjatlarining. Esa bismillah deb giramiz ichki qismina. Girish qismimiz darvoza bo'lsa, yana shunning katta yana fermaga ishlab turgan bu. Oldin molxonani ko'rganingizdek, ferma tayyor holatda. Yurtdoshlar, bu sholalarga e'tibor bermanglar. Sholaning hozir ishlamay turgandan keyin ichana kirib qo'ydilar. Sotilganda yurtdoshlar sholini oladilar, boshqa hamma narsasi bilan sotiladi. Jihozlari bilan o'ng tarafda komnata o'tdiq, ya'ni qorovulxona, dam olish xonasi. Qarang. Tayyor holatda. Aziz obunachilar, Wi-Fi ham kelib turibdi, internet ham muammo emas, Wi-Fi acha bor. Wi-Fi ni. Unda yana svetochiklar. Qarang. Elektr toki. Muammo bo'lishi mumkin emas. Bu yerdan bir xonasi bor, endi menda shudalarni qo'yib takalar, uni ko'rsatib o'tiramiz. Xullas, yana shuni olib turib, rekonstruksiya qilib o'zlaringiz bu yerdan bo'lib boshqa ishlataman desangiz, tayyor holatida yana yaqinda diklanib bostirilgan ekan. Suvoqdan chiqib turibdi yana. Üstünü bastırlangan ham gördünüz, ağaçlar qamış bilan ajoyib ferma. Molxona yurtdoshlar shunga mo'ljallangan. Oyoq teyini steshka bo'lib, beton bo'lib quyilgan, takiz bo'lib. Tayyor oyoq teylari ham. Svetni ko'rsatdik. Wi-Fi'ni ko'rsatdik, girish qismini ham ko'rsatdik. Xudo xolasa hozir sizlar bilan orqa tarafini ham ko'rsatamiz. Imanda gaz sho'tchiklar. Uni ham ko'rsatib o'tamiz. Yana gazınız gelib turibdi. Shu chiyan tayyor yana. Asosiysi shart sharoiti bor. Aziz obunachilar, shart sharoiti yetarli. Qulay. Yo'q narsa qilaman desangiz qulay. Endi hozir bu tarafida yana 10 metr yer o'rnisi bor. Haddi bo'lingan joyini ko'rsatib o'taman. Aziz yurtdoshlar, bo'linganini ishordan ko'rib turgan o'tlaringizdan shu yerda ishordan oldindan ketgan aziz yurtdoshlar. Qarang, ben stolba ochayni. Qarang. Şuradan haddi oladi. Bu yerdan bo'lingan joyni hozir borib ko'rsataman. Unda eshik ochilib turibdi ana. Eshik joyini ko'rdingizlar? Shu eshik joyini hozir ish o'rnidan ko'rsatib o'tamiz yana. Shu yer yana yer o'rnisidan ham ega. Haddidan aziz yurtdoshlar, hujjatda bor.
Qadrli do'stlar, buningning sharoitda, buningning imkoniyat foydalanganlar. Narx ham bir ajoyib zo'r narxda yurtdoshlar. Sharoit ham zo'r. Yine eshik. Eshikni ko'rib tursa, shu eshikning buyanidan yine eshik oladi. Yine fermaya girish eshigi. Bu devordan orani boshqa birovniki. Aziz obunachilar, shu devordan bo'lingan. Yine şuradan geçeceğim. Hadi bir eldiniki. Xudo xolasa arkasını ham ko'rsatib o'tamiz. Hali videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Oryan tarafda zo'r haddi joyi bor, yana hovuz basseynlar ham bor. Shu devordan ko'rganingizdek qizil chiziq tortilgan chegarasi. Yine eldi tarafında shunday, xudo xolasa. Bu yana yine yer o'rni. Haddi yine bu yerdan bir narsa diklayman desangiz ham katta, yani 10 metr. Ne deydi bu yine? Polning bir narsa diklasangiz ham bo'ladi, yani xolasangiz boshqa narsa, xullas qulay. Ajoyib. Haddan boy yer ondan bosh orada joylashgan. Bunda diklangan amalxonani ko'rsatib o'tdik ichkari qismidan. Endi oryan tarafini o'tamiz aziz obunachilar. Görüp kuzatib boravering. Like bosmoqchi bo'lsangiz bir like ni bosib qo'ying. Bizani arzimagan mehnatimizga sizga katta rahmat aytgan bo'larmiz. Siz uchun zo'r tayyor biznesni danıştirib turibmiz. Aziz yurtdoshlar, firmamizni aşağı tarafından ko'rsatib danıştirib keltiramiz bir chetda. Imanda tayyor parnik. İçinde suv ham yot turibdi, basseyn ham ishlat turibdi. Tayyor basseyni bor. Hozir xudo xolasa ichandan kelamiz. Bu yerni haddini aytadigan olsam, boshda o'yinni aytdik, ana shu yerdan stalbacha deb ko'rsatdik. Ina stalba. Yine. Şu stalbacha qizil chiziq chegarasi bo'ladi yurtdoshlar. Bani stalbadan orani hozir xudo xolasa manacha borib ko'rsatamiz. Borganda ko'rsatamiz. O'shanacha haddi, oxirgacha, hovuzacha. Yine. Bir yerda meni katta yer o'rnisi, haddisi bor aziz yurtdoshlar. Ko'rib tursa. Yonboshindam xolasangiz panik nikoman deb oluvchi yigit tashlab bu yerdan ham bir zdaniya diklayman desa, katta yine yer o'rnisi yanında joylashgan. Esa ketdik endi xudo xolasa, ben taraf arka taraflarni ham ko'rsatib o'tamiz. Yine panika mo'ljallab tayyor holatda diklanib turibdi. Hozir ichini ham ko'rsatamiz. Basseynlari tayyor, baliq hovuz qilaman desangiz, baliqchilik ataman desangiz ham tayyor. Tayyor bo'lib turibdi yine. Shular ham shu aytganimizni istalmadan beri shular ham giradi aziz yurtdoshlar. Hujjatinde. Yine şu ko'rsatib turgan doğruda şu arka taraf ham shu ham giradi. Hozir bu yerni ham ko'rsatib danıştirib o'tamiz. Yine suv kelib turibdi. Yine bir basseyn, 2 basseyn, 3, 4 yine bo'lingan aziz yurtdoshlar. Yine suvlar kelib turibdi, hamma narsa o'tgan, nasos bor. Yap bo'lishi mumkin emas. Oyoq teylar quyilgan. Yine seshiya deyip tayyor oyoq teylar ham seshiyadan chiqib turibdi. Bunda rozetkasi ham bor. To'q kelib turibdi. Aziz obunachilar, yine ne deydi bu? Oluvchiga nasib etsin, oluvchi olsa shudur shundan biznesga moslashib turibdi bu aziz yurtdoshlar. Shudur shunda. Boshqa ish etmay shuni basseynlardan foydalanib, molxonani tayyor qilib turib, ferma qilib beraman desa hech narsa aytib o'tirmaydi. Yine bu eshik, ya aytganimizdek eshikdan oranda haddi dedik aziz yurtdoshlar, yine girib ko'rsatamiz. Yine şurada eshikdan dedik. Endi bana qiziq, xudo xolasa qarang. Ben eshikdan bo'lsa, orani iberdan orani bulara giradi yine. İbanla orani eshikdan hozir arka tarafini ko'rsataman. Şurada yine 2 metr. Şurada 2 metr chiqqan orani haddi uji, xudo xolasa. Hozir arka tarafini ham ko'rsatib o'tamiz, neracha borganini. Aziz obunachilar. Gördünüz axı 2 metr qolgan, 2 metrdan bu yana uji bulara girib turibdi, orani ulara. Shuningda doğruga ketgan. Yine. Bana bulaniki. Samasa boy. Şunun içinde. Bana ne eshikdan demedik. Haddini aytganimizning oranda İban tarafı bana giradi uji. Eshikdan oryan tarafı bulara girib turibdi hujjatinde. 2 metr qolgan. Chegarada, o'rtada. Bulara. Bu başka birovniki ben.
Malxananın arayanı yarısı. İnək. Parnika tip element desənizdə. Təyyar üstü yəni bas sellərəm işət durdu, sula gətirdi, svet, qaz, muamma məz. Zabın açılar. Yine gaz toru var, gaz toru çiğer. Qaraya kəsinə də onca aləşqə. Yine sula akıtırdı. Yurttaşlar bir anlam içker kısmından görsətib ötdük. Yine ben tərəfəm yine yeri var. İşi yine görtdürgən yerləyiz. Bir yol əməz ya başqa nəsə bu muydu? Bu həddinə girgən iş öyle yurttaşlar. Yol ibanına ötkən yine. Salmanı arayandan ötüş qaytışı var. Görtdürsün yine. Birden ötük qaytılmıydı. Hüccətdə var, sala bərəmən desənizə. Hazır ötük qaytdırdılar, lakin sizlərin həddiniz boladı, şu an həddi. Yanında yine ötük qaytışı yolu, salmanı arayan. Yine işöllərəm girədi, əziz yurttaşa. Görtdürqanlarınızda inin. Işi havuz açar beyanı, əziz yurttaşa. Sizlərə yine sadda qılıb çüntürər olsam, iş havuzdan beyanı polini yine oraya açar, salbayan açar girtdirdi işçiyetten inin. Üç salmadan gitken, ez yurttaşlar, karan kança həddi var, içerli yer onlusu caylaşkan, beyanından, arayanından. Arayanını görsətib ötdük videonun başında 10 metr. İvandan bayına, ez abunatçılar. İndi çızıq gelip durub, nereden kaytadı degen yurttaşlarımız üçün 2 metre verdi, yine çekerə başta yani görsətdik 2 metr. Çeker dedik. Şunda Malxana'yı yetmeyin. İşöllerden kızıl çiziki var. Yani, Malxana'nın elinde 2 metre balada kaladı. Ortada zazor. Kim benimle yine sene deniz bulup gider ben hoca. Gört dursa. Malxana'yı yetmeyin xullasda. Fundament kuygandan. Lakin yine təyyar, baxava, acayip. Zor toçya mesafalaşı yine de caylaşkan. Əziz yurttaşlar. Baxasına gələn olsaq, əziz yurttaşlar, baxası acayip baxada da verdim, acayip narxda dedim. Hakikaten acayip narxda 2000 kvadrat metre ərzimidən narx desəm oladı. Baxası 680 milyon som ay tutturdular mülkiyyəsi. Üstünde kaytamı, hayır gördüsü əlbəttə var. Xalasanızda məsələn Malxananı alaman desənizə ya başqasını xulləs üzləri bilən mülkiyyəsin telefon nomerlərini yazıb qaldıramız. Üzləri bilən telefonda gəpləşib, gəlib görüb ala versə. 680 milyon som, əziz abunasılar. 2000 kvadrat metr. Ürgənc Çatköprüdə caylaşqan mənzillərini 21 metre təkrarlab ötəmən. Köynəş Havat yolu Pititsadan ötkəninizdən keyin Çatköprünün kolleji var. Şunun yanından çəpə girib gələsə 400 metr yürüsəniz, işi göstərdirən firməmiz satılda durdu, əziz abunatçılar. Gazı, sveti, suyu, həmməsi var. Wi-Fi-nin necə var? İnternet. Gəlib durdu. Təyyar, işləb çıxarış qalamanı desənizdə, çarvaçılıq mı, firmənin üzünü qılıb ərəmən desənizdə, balıqçılıq etəmən desənizdə, xulləs həmmə nərsəgə kulay, zor mestapalajiyinə də baxasan, acayip arzan baxada əziz yurttaşlar. Bir plan cayını baxasına yetmiydi. Şimdi yine bayta verin. 680 milyon son. Kaytımı bayına. İndi sizler üçün yine bir variant var. Eğer bu makul emas, başka tərəfi yoxmu ekan dese, hazır xuda xalasa sizlere işan tərəfini göstərib ötəmən. Yəni mülkiyyəsi aytib ötdülər, işan tərəfi hazır bulan ki. Bunda balıq hovuz var. Balıq hovuzdan göstərəmiz. Onda sklat yine götürürlərləzin. Yəni təyyar sklat 6400 metr kvadratı ega bo'lgan. Xolasa undan bərəməndə tutdular. Hazır undan qısqaça aytib göstərib ötəmiz. Əsas sizə bir like-ni basınlar. Videonu hazır öçürüb qoymayın. Yenə davam etib axırınaca görəmiz. Əziz yurttaşlar, hazır işan tərəfini göstərib ötəmən. Acayip zor imkaniyyət. Əziz abunatçılar, yəni aytib ötkənimnin kadastrında общий kvadrat metri 1 gektar. Biz hazır sizlər bilən 2000 kvadrat metr təyyar ferməni, Malxananı görüb, həddiləri bilən satıladan caya əsası 2000 kvadrat metrini göstərib danışdırıb ötdük, satılda durğan.
Endi oluvchi kelib turib, xohlamasa mana yengroqi kerak, hammasini sotib olaman desalar, hozir yana bizga ko'rsatganimiz turgan joyimiz baliq hovuz 1 gektar общий kvadrati bilan boshda haddini ko'rsatdik o'shan tarafdan, yanında 10 metr yer o'rnisidan boshlab ishorachayna do'mpakgacha общий aryani yetgan 1 gektar общий kvadrati kadastrda shular bilan olaman desa, ular bilan ham sotaman deb turibdi mulk egasi. Yonboshida yana ko'rsatib o'tganimning tayyor sklad 6400 kvadrat metrga ega bo'lgan, ana diklanib turibdi. Shular bilan ham beraman deb turibdi mulk egasi. Xolasa kengaytib hammasini sotib olaman desa, shu 1 gektari bilan ham pulini kelishib, ajoyib narxda, zo'r bahoda qilib beraman deb hozir mulk egasini o'zi aytdi. Shunga sizlarga qisqacha ma'lumot o'rnida buni ham ko'rsatib o'tyapmiz. Yana bu tarafi bilan girgan. Biz hozir 2000 kvadrat asosiy sotuvda turgan joyni ko'rsatib o'tdik, danishtirib chiqdik. Yana bu tarafi ham girgan o'zi 1 gektara. Общий hammasini olaman desa 1 gektari bilan sotaman bahosini kelishib deb mulk egasi aytib qo'ydilar. Shuning uchun yo'q 2000 kvadrat yetadimi desangiz, hozir ko'rsatib videoni boshidan danishtirib o'tgan joyini qilib beradilar o'tirib. Siz odingizga shuni olaverasiz. Yo'q, yana ko'proq kerak desa, shu ko'rsatib turgan joyimiz yana baliq hovuzi bilan tayyor. Onda sklad 6400 kvadrat. Xullas oryani dalnishi yetgan shonacha. Shularni bilan ham qilib общий sotaman. Bunday variant ham bor deb aytdilar. Esa bahosini aytganimizdan yana ma'lumotlar, batafsil ma'lumot kerak bo'lsa, mulk egasining telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Pryamoy egasi bilan so'rashasiz. O'rtada hech qanaqa dallol ya boshqa narsa yo'q. Mulk egasining telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Sharoitlari ajoyib, zo'r sharoit, lekin ferma bo'lsam, shahar uzoq emas, yurtdoshlar 15 minutda shahar borasa, marshrutlari ham o'tib turibdi, transportda muammo yo'q, aholining ichida joylashgan, gazi, sveti, suvi ko'rsatib o'tdik, Wi-Fi, internetgacha bor. Aziz yurtdoshlar. Tayyor biznesga mo'ljallangan, sizlar bilan birgalikda fermani, yer o'rnisini, xullas qo'ldangacha ma'lumotlarni ko'rsatib, danishtirib o'tdik. Kimga qiziq bo'lsa telefon aytaverasiz, mulk egasi bilan kelishib olaverasiz. Narxini ham aytib o'tdik. Manzillarni ham bir marta takrorlab aytib o'tdim aziz yurtdoshlar. Sizlardan bir like olsun. Bizani arzimagan kichkinagina ijodimizga bir dona like ni bosib qo'ysangiz, biz xursand bo'lamiz. Bu video rolikimizni tayyor biznes uchun zdaniya qidirib yurgan, bino qidirib yurgan, yo bo'lmasa yer qidirib yurgan yaqinlaringizga, yurtdoshlarimizga yuvarib tarqatib qo'yishni unutmang. Kanalimizga podpiska bosib, obuna bo'lib, bizani ko'rib kuzatib boring. Siz azizlar uchun foydali va manfaatli, asosiysi arzon, yana hamyonbop o'zingizni didingizda ishning natural uy-joy shularni ko'rsatib chiqarib beramiz. Agar kimda kim ko'chmas mulkini sotchak bo'lsa, bizlarga telefon qiling, bizlar bilan tez va oson sotasiz. Sizlarga sotishingizda amaliy yordam qilamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.